İmanla çocuğa koştu bu ganda. Kareye zor çöz. Kareyle bana pişirip koy. Monta. Ana tip bada okuş. Olduğunda eriyim bu sağ. Çiğ cepi. Uyga kıybam yığlardım sence. Kızlarga uyku doğru verip burnum bana kımakçı bulun. Kareyle. Assalamu alaikum. Qishloqqa tog'larning orasiga deb roman jonim chiqqanda. Mana bu yer qayta xana. Aynetda mana o'rim yongalarga ham kirib ish qidirganman. Birinchi yerga kelib sanjarakam ovqat olib bergan manga. Anovi kim ismi? O'rdak barbekyu. O'rdakda barbekyu qilib yedim. Men yolmaganman. Hammasini sanjarakam yegan. Hozir yetib bora olmayman ishga. Karayla hazır. Ben şimdi rasımlarımı soruyorsam da sarıp futbolkada bana sorarım. Karayla toh toh. Bana bu mayette bana ana oba uyum. Toh ne öyle çıkasın. Karayla kanaka. Bana bir polni toh. Bana bir oğan polni toh. Kürüksün ha? Hemen joy toh. Ana tepadan mana von bunu. Ne utandı kız? Ki ya nerede okuş? Yomla tol bu gönü kanku. Hazır ki joylarımız ki yaşaydı ki joylarımız ki soluşturursa. Vapşe kışla o eken de. Çiğin tekste. Karayla. Kanaka tol. Tol da yaşayken mi? Sanki soluşturken değil mi tavladı? Karayla. Mama ne şetti? Ya kaç yapardık da lan kurtar kilardım kıynalım. Karayla. Mana. Anayağı var bir şey. Bir orada. Mana nane, mana midam diye yazılgan. Von Rumu. Dursun Şakır şukur şakır şukur. Çimadanım mop kırgan mı? Şakır şukur şakır şukur. Koçup gitgen mi? Ne de yaşayan bende mi? En ahırge. Üçüncü etaj en ahırge eşik. Bir de hazır. Hiç kim yaşamaydı bollarda. Yıldız yaşaydı. Hazır hem yaşayken bu sayede. Yıldız yaşaydı. Aynen anısı da yaşaydı. Canlarım sıkıntı da şimdi. Da. Sıkıntı kırıp kırıp geçti. Ha ha. Bu Şartmaz ayçiz. Şıttı balkonu. Bitti de onu khana. Oş khanayan bitti khana da. Şıttı. Yaşayken mamma. Ver uzun. Kiyin olup, yağmur yoksa manakdan şarılab okardı. Müzde, müzde var mı? Ha, müzde yan bu gamma. Kar yağgan. Kar, kar müz bursa maşını koyarsa da bir gün çıkıp dörürsen bir an. Çıkıp gider ha, bir an aşırı. Dur uçlamı, daha ne bir gider. Kurep silahımı kanaka tok, silahı kurunepti mi? Vapşe tok bu kazı, biz tokdan çöp kazı. Ben hazır okuşum gel, kostamasına gel, okuşum ben. Maşına kadar acay.
maşetten aniden peşkom kegan biz sanjarik amikalamiz mana mana shu yerda maşetda degan kegan muncha tog muncha qishloq Koreyada shunaqa qishloqda yashaymanmi deb kelganmanda Koreyani juda zo'r deb orzu qilib kelganman-ku shunchalik qishloqda yashaymanmi men O'zbekistonda deb o'ylaganmanda tasavvur qilyapsizlarmisizlar Mana shu yerda yurib o'ylaganman. Ney o'qishga borganda Sanjar akam, "A, nerede men o'qishim?" Sanjar akam qilib berganda hamma narsani o'qishga kirgizib, gaplashib, hamma narsani Sanjar akam qilgan. O'sha jo'namday olib kelsa, menga jahlim chiqqanda nimaga bunaqa joyga qilgan? Tarela. Mana bu mi? Yotoqxona bir bo'lib. Ha, uni suydan yotoqxonada yig'da. Xullas qaraylar mana. Kiyongchi texakkiyoda o'qiganman men. Mana shu yerdan boshlangan. Tep bo'g'a tog'iga chiqish kerak. 5 minut zinadan chiqadi tog'dan. Manetda. A, manetda avtobus kutardik. Avtobus. Endi mana uyim yaqin edi, ishga borish uchun yo bir joyga ketmoqchi edim. Kim bilan ham ko'rsatib ko'raman. Davush. Конечно. Ko'ryapsizlarmi, birinchi kelgan va birinchi yashagan joyim mana shu yer. Birinchi yashaganman 9 oy, tasavvur qilasizmi, 9 oy yashaganman. O'sha paytda ana bu masada nima deydi? Koreya zo'r joy emas edi men uchun. O'zbekiston ham atrofing, ham yashash sharoiting, ham pul topish. O'zbekistondan shunchalik orzu qilib kelganman, yaqinda 2 yil o'qiganman koreys tilini. O'qishga kelganman, kelganimda o'qibman. Hech zo'r emasda o'qishlari ham, sinf xonalari ham hech olmasdi. Oddiy keyin bir o'zim yashaganman, puli yo'q, ishlashim kerak. Ishga kirganimdan keyin вообще bo'lgan. Qiynalganman. O'shaning uchun ham umuman zo'r masalada chunki zo'r tuyuladi qachonki sani oldingda ering bo'lsa dugonalaring bo'lsa puldan zo'r qilmasin ishlamasin qiynalib o'shanda menimcha zo'r bo'ladi hamma narsa qaranglar Mana bu yerdan hamma o'qishga oqib borardi. Mana shu yerdan. Agar yomg'ir yog'sa, hammada qop-qora zontik. Ko'pale. Mana shu yerdan, ammo ichkarilardan kelardim peshkom. Ana tepada o'qish ko'rasizlar. Tepa. Bussa baland. Tog'da Kyongju juda ham tog'da. Tog'dan qurilgan Kyongju shahri. Institutu вообще tog'da cho'qqisida kitoblarda ham yozilgan. Kyongju texakkiy oldin tog' bo'lgan. Bunday aylanib tushamiz menimcha. Aylanibmi? Maytda. Bu yoqda вообще tog' qaranglar, juda ham tog'. Ana. Ana texakkiy. Karela tog'da. Tog'. O'rmonli tog'da. Bu yerda. Toshli tog'lar juda ham kam. Jomtage yonsukuro kwasok kamjitogi issimida. Endi bugun qizil hech kim yo'q shuning uchun. Mana tog'lardan tutunlar chiqib turardi. Sovuqdan bilmayman qanday tutun chiqardi. Bo'g'imi shunaqalar chiqib turardi, chiroyli ko'rinardi. Hozir sizlarga Kosok posto minoldi ko'rsatamiz. Kosok posto. Karishchaku. Ha. Nima edi u hozir? Poyiz bormi deyerda tushunmadim, eslolmadim. Poyiz borida yerda. Kosok emas u, Kosokcha. Ketex. Kosokcha. Ekspress poyizdi. Kosok yo'lcha.
Ketekseli. Busan'dan. Karayla, ben bir yerlerde veligim bu arada. Sence deken veligi de opki bir uydum hangi. Yürüdük ben, yaklarda sana yıkıp gelirdim. Atrofta bu kadar. Vaa, wow, paragliding uçuş yaptı. Paragliding de valla yine tay oldum. Paragliding. Uçamadı, uyluma gönlüm. Karayla, bakır ciddi yankısı. Üçte. Hazır şey terminal ha. Terminalga boribmiz. Terminaldan sancar ekanman, men kuzat varganman. Birinchi sancar ekanman tashab ketganda men terminalgacha kuzatib qo'yganman, ko'rsalaring. Keyin terminalda o'tirganman, bir o'zim yolg'iz qolib ketganman chunki rosa keyin yig'laganman. Uyga kelib ham yig'lardim, sancar ekanman, kuzatib ham yig'lardim. Kış kıyım mı ya? Yangı gayet ki. Bu blok kırıta degenle, karayla bu sonuza Taliban'a geldik. Kriva degen joy. Mana bu yerda mana bu Kriush mashinkasi, bu yerda esa kurta degen qaraylar. Sonsa arzon ekan, men qoyil qoldim hozir. 500 won gine ekan, 500 won gine ekan. Qani aytdi 500 won gine. Mana kurslar bor, qatni. Nima? Tanga tiqadi deb yozgan. 500 won tanga ketadi. Uşan çöpül 500 won'dan tıkadınız. Ama çipi, çipi bunda yok mu? Bende çipi yok, çipi. Bunlarda bu, bunda yok. Ucu bunda yok. Mağda da var mı? Çipi var. Onda en kımmatı 6000 iken de? En kımmatı 6000 var mı? Sıvıdan takip edildi. Isık su. Soğuk su buna durumu düşürdü. Karayla. Bula kurta digerler. Kurutuş çek. Bırkıla. Yo, yuvuş bula fakat kurutuş çekin. Doğru mu? Yo, bula ya. Bula. 500 won mu? Evet. İş kutta. Sınav kaydı. Ha, biz hem çizgen sınav koymak çiydik. Karayla manga poçta geldi. Bu poçtanıma. Uzbek magazinden zakaz qilganman. Mana ichida nima bor? 1 kilo go'sht, mol go'sht. Zakaz qilganman 1 kilo, keyin qaraylar, 2 pochka qurt. Keyin molni oyoqchasidan zakaz qildim. Bu 1 kilo xavadis tayyorlamoqchi edim, shuning uchun molda oyoqchalardan zakaz qildim. Bu bitta oyoq emas, bu 1 kilo. Shu, faqat shu narsalarni zakaz qildim. Bular hammasi 30 ming bo'ldi shekilli. Go'sh, oyoq va qurt.
qo'rqib keldim. Sanjar akam olib kelish kerak edi mana, lekin men o'zim ataylab bozorda o'zim qilib keldim, Kickbotda keldim. Mana shuncha narsani Kickbotda ko'tarib keldim. Nimaga desalaring, Sanjar akam vaqtliroq kelsin deb. O'shaning uchun hozir men bu narsalarni tayyorlayman. Ko'rsataman nima olganimni. Birinchi bo'lib ko'ngnamul oldim. Bu no'xatni o'sgan tomirlari, buni sho'rva tayyorlaymiz. Bu 1980 von ekan. Kelgan. Salat bargi oldim. Mana shuncha ko'p oldim. Bu 3760 von. Buni hozir barbekyu qilib yeymiz kechki ovqatga Sanjar akam kelishiga. O'shaning uchun oldim. Nimaga o'zim qilib kelganimni bozorda. Mana bularni hozir yuvib, tomirlarini aytdi. Kesilgan kir joylarini olib tashlayman, tozalayman. O'shaning uchun vaqt ketadi. O'shaning uchun o'zim qilib kelishdi. Nima qildim? Qilib keldim. Xullas, mana shuncha salat bargi kelgan mana bu yerda. Qo'ziqorin, bu ham barbekyu uchun. Buni ham pishirib yeymiz. Juda ham mazali bo'ladi. Buni ham tomirini kesib, yuvib tayyorlashimga vaqt ketadi. O'shaning uchun ham o'zim qilib keldim bozorlikda. Keyin mana bu yerda tutni bargi, tutnimi bilmadim nimani bargi. Xullas, bu ham yeyishga, go'sht qo'shib yeyishga. Keyin mana bunaqa qalampir, bu ochiq qalampir. Endi qalampirni 534 vonga oldim. Xullas, shokolad oldim. Keyin sok oldim. Sokni yana bitta olish kerak, kola ham olish kerak edi, ammo bir o'zim bo'lganim uchun ko'tarib kelish juda ham qiyin bo'lgani uchun bitta dona oldim. Bu mangoli sok va 2500 won. Keyin limonli suv. Sanjar akam har doim limonli suv ichadi. Keyin kelganimcha paketam yirtilibdi. Xullas, chili pomidor oldim. Buni ham hozir yarimta yarimta qilib kesib to'g'rab qo'yaman. Buni ham balki yeyishimizga mos kelib qolar. Bu 5000 won. Keyin kivi, o'tgan safar kivi yo'q edi magazinda. Bugun chiqqan ekan, bugun bor ekan, oldim. Bu 6000 won. Keyin yogurt, 4 ta yogurt bu qulpinayli, bu 2500 won. Mana bu esa bu ham yogurt, bu 2 ta va yong'oqchalisi. Sanjar akam yeyishiga. Bu Sanjar akam zavtrak ishxonada qiladi, o'shaning uchun buni aralashtirib yeydi. Zavtrakka uyda zavtrak qilmaydi Sanjar akam, ishda qiladi zavtrakda. Xullas, bu 2000 won. 2000 won. Da. 2000 won bu. Xullas, hozir biz barbekyu qilib yeymiz dedim men sizlarga. Shuning uchun biz mana o'rdak go'shtini dudlanganini olib keldim. Bu o'rdak go'shti. Mana o'ri xunje. O'ri degani o'rdak degani, xunje dedi. Dudlangan, dudlash shunaqa degani. Xullas, bu kesib tayyor qilib dudlab qo'yilgan. Buni hozir biz pishirib yeymiz. Buni ham kesib tarelkaga sop qo'yaman. Pishirishga osonroq qilib qo'yib qo'yaman. Xullas, bu qizlajonlar, bolajonlar, kim bilmasa Koreyada bo'lmagan odam bilmaydi buni. O'rdak go'shtligini o'shalar uchun aytmoqchiman. Bu o'rdak go'shti, cho'chqa go'shti bilan adashtirmanglar. Har doim cho'chqa go'shti bilan adashtirib, har xil bo'mog'ir gaplar gapirasizlar. Именно cho'chqa go'shti bo'lganda ham bunaqa gaplaring yaxshi emas, chunki hammani o'zini hayoti bor, nima yeyishdi, nima qo'yishdi o'zi hal qiladi. O'shaning uchun ham cho'chqa go'shtimi, o'rdak go'shtimi, mol go'shtimi, uni tanlovini hurmat qilish kerak deb o'ylayman. Bu o'rdak go'shti, bizga o'rdak go'sht juda ham mazali yoqadi va mol go'shti qimmatroq bo'lgani uchun biz o'rdak go'shti oldik, olamiz. Keyin mana bu yerda men o'zim bozor qilib kelaman deganim uchun korobkalarini yechib, mana chips korobkalarini yechib o'zini soldim. Bu 1000 won.
Bulgarski 2 ta dona bu salat uchun 1469 so'm. Keyin qareylar bu yerda olma, olma bilan noklar bularni ham paketidan chiqarib solganman chunki bu o'xshov bo'lmasin unda nima deydi joylashib tursin paketga da shunaqa paketini yechganmanda xullas olmadan 8 ta 10 ming won nokdan 5 ta 10 ming won nok juda ham arzon bo'pti menimcha mana bunaqa urilgan joy bo'lgani uchun bo'lsa kerak lekin toza noklar hammasi juda ham arzon 10 ming won 5 ta donasi tasavvur qilyapsizlarmi men hali 5 tani 10 mingga olmaganman faqatgina 3 ta dona nok bo'lsa o'shani 10 mingga olganman xullas keyin limon limon oldim bu necha pul bilmadim necha pul xullas xullas 5500 vondan bo'lsa kerak donasi xullas shu narsalarni oldim bular hammasi bular hammasi mana 67050 von 67000 von bo'lgan mana shuncha hammasi savdoli savdoli bozorliklarimiz hammasi 67000 von juda ham arzon bu men ham bir o'zim bo'lgani uchun juda ham ko'p narsa olmadim hali ko'p narsa olish kerak edi qizlar jonlar mana bu yerda tayyorlab qo'ydim gazchani mana mana unaqa gazcha va skavorodka bizda именно barbekyu qiladigan unaqa gazcha yo'q nomini bilmadim nima o'shaning uchun biz unaqa gazcha va skavorodkadan foydalanamiz keyin esa mana bu yerda man to'g'rab qo'ydim sabzavotlarni bolgarskiy piyoz mayda ataylab mayda qilib to'g'raganman magazinlarin bularni salat bargiga solib yeyish uchun qulay qilganman va chesnoklar va qalampir achchiqmas qalampir va achchiq qalampir bunga hozir yana mana bu narsalarni hozir tayyorlayman qaranglar man hamma narsani tayyorladim mana salat bargi qo'ziqorinni maydaladim o'rdak go'shtini tarelkaga soldim bu yoqda yana salat bargi tut bargi boyaga aytgan narsalarim xullas mana hamma narsa tayyor endi o'tirib yesak bo'ldi qaranglar mana pishiribdi moy sabab o'tirmadik o'zim moylar chiqyapti bilan qidiruv Assalomu alaykum hammaga qalaysizlar zo'rmisizlar man hozir pochtaga keluvdim anchadan beri akamga pochta jo'natishim kerak edi hujjat jo'natishim kerak edi jo'natolmayapman nimaga desalaring sababi hozir koronavirus bo'lgani uchun o'zbekistonga samolyotlar yo'q ekan jo'natolmaymiz samolyot yo'q deydi bilmadim pochtani samolyoti yo'qdirda chunki odamlar ketyapti o'zbekistonga ketolyaptida odamlar o'shaning uchun bilmadim odamlar уже koreyadan chiqayotgani uchun pochta ham ishlaganmi deb keluvdim yo'q ishlamayapti ekan xullas qachon ishlaydi desam virus tugashi kerak deydi ha dedim hozir ketyapman avtobusga minishim kerak edi avtobusga minmadim nima desalaring avtobusimmi qachon kelishi noma'lum edi o'shaning uchun peshqom ketyapman hozir balki yo'lda minishim mumkin a так hozir peshqom ketyapman qaranglar qanaqa yo'l anaqalar sap sariq yotibdi loyga o'xshaydi
Karela biz çiğ cepi cevap geldik. Pomidor. Bunu çıkar mısın? Bitmez mi? Hı. Tokas mı? Hı. Evet. Ortası da bu. Bunu tam cedik bu. Karela biz hazır. En o kadar dik. Bu doğru. Xullas. Vitamin C aldım. Aptekaga borganda vitamin C. Buni hech ham ichib ko'rmagan, unaqa ekan. Hozir instruksiyasida 200 ml suvga bo'ktirish kerak ekan buni. Bunda ko'ramiz. Bittasi. Nima bo'ladi? Shishatdi. Qarayman. 200 ml suv mana. Vau! Qizlarga uyqu dori berib, bir nimalar qilmoqchi bo'lar kinolarda. O'shani. Buni ichish kerak. Hay. Qarayman. Limon bo'lsa kerak, ha? Limon tamam deganda limon mat. Va, ko'krakanda bu birinchi marta. Prosta qiziqishga oldim. Ham vitamin. Vau. İçib ko'ramiz. Vau, wow, hali ham tugagan yo'q, qarang. Muzda solamiz. O issiq suvda ichish qiyin. Muzda suv bo'lsa. Qantada bichamanda. Qarayman, mana nimalar olib keldim. Bu tarelkada qulpinay bor. Men hozir magazinga borib keldim. Voy, buni skochlab beruvdi chunki u yopilmas ekan. Karela, qulpinayning ajoyibligini biram chiroyli. Bu 1 kilo. 1 kilo qulpinayni men 7000 vonga oldim. Hozir buni yeyman. O'tgan safar katta-kattasidan oldim. Bu mayda ekan. Shuning uchun arzon, maydaligi uchun. Karela, mayda. Kichkina. Lekin ko'p o'tgan safar ta'midi. U 5000. Xullas, bu mayda va ko'p 1 kilo. Keyin shokolad oldim, buni yo'lda yedim men, zerikkanman. Keyin shakar oldim, shakar juda ham kam qolgan edi, buni hozir qulpinay bilan yeyman shakarni. Keyin esa un oldim, 1 kilo un. Uyda un 1 kilo bor. Men non pishirmoqchiman. Ozrog'idan olganim sababi bir o'zim bo'lganim uchun ko'p un olmadim. Bo'lmasa Sanjar akam bilan bo'lsak bir qop 20 kilolik un olamiz. Men bir o'zim bo'lganim uchun eng kichkina unni oldim. Eng kichkina emas, 1 kiloligi. Yanada kichkinasi yarim kilo. Shu mana. Lag'monlar uchun juda ham yaxshi un. Xullas, bu un 1280 von, bu shakar 2100 von, bu 2100 von, bu 2000 mi shunaqa? Bu 7000. Keyin esa limon oldim, limonda uyda bitta dona limon bordi, shuning uchun yana ikkita olib keldim. Shu narsalarni oldim, hozir rosa og'ir olib keldim, chunki yerda hali bo'maga ham oluvdim. Shu